Jeklas qasiyo akka. Qadamda tanrovkalar bor, balonlar yangi holatda, nomer bor-a, xudo xolasa aka. Bankka iklamcha qilib beramiz. Na, iklamcha bankka hammasiga qilib beramiz. Hammasi boshqa qancha bo'lsin aka? Bosh 2019-yil aka. 2019-yil gazlar bor ekan-a buni ham, ha? 70 km yurgan bo'lyo. 70 mingni yurgan, 70 km a? 70 ming km aka mana. Bitta nomer. Qancha bo'lsa oxiri qilib beramiz. Naqqa bo'lsa aka. Aki kelishamiz, kelyapsizlar aka. Men malol kelishasizlar mana. 10 million aytilyapti. Nexus 3 qaysi? Ey, Omnet to'g'lasan. Kobultdan bor ekan. Mana bu ganosi bormi, ruxsati bormi yo'qmi? Bor aka. Tanrovkaga ruxsati bor ekan, oldi orqasi bor ekan. Assalomu alaykum birodarlar, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Sog'liklar yaxshimi? Xudo xolasa mana bugun 15 oktyabr 2023-yil. Haftani yakshanba kuni xudo xolasa Dino mashina bozoridamiz. Video siyomka qilib berishga harakat qilamiz. Chiroyli qilib, xudo xolasa layklarni bosamiz. Ayamasda Telegram kanallarimizga obuna bo'lmaymiz o'tib. Kim 19 gazlari bor. Xo'p, nechta gaz bor aka? 80 talik gazlari bor. Unosi qanday? 2021-yil Gentra. Klamchiga ham qilib berilarga. Kraskalar toza? Toza. Toza. Promiga qanday buni aka, xudo xolasa? 57 ming shuna yurgan. 57 ming mexanika aka. Ma 57 ming yurgan aka, aka. 57 ming. Halol, ha, xudo. Halol, 57900. Mana 57900 halol, kuz kontrol, bunolari bor aka. Poliklar bormi yo'qmi aka? Mum bor, aka, tozada bor. Toza, toza, toza degan. Biron joyga kraskasi yo'q aka. Orqada mana tanrovkalar bor, balonlari yangi holatda, nomer bor-a, xudo xolasa aka. Bankka iklamcha qilib beramiz. Na, iklamcha bankka hammasiga qilib beramiz. Hammasi boshqa qancha bo'lsin aka? Boshiga. 50 million pul bo'lsa ham bo'ladi aka. 50 million bo'lsa bo'ldi, 068 nomer bilan. Xo'p, ayting nomerda aka, xudo xolasa. Ha? 95lik 557 0228 ismingiz kim deydi? Xorakaga telefon qilasizlar, xudo xolasa arzon qilib beradi, kraska toza. Kobalt qancha bu? 2019-yil aka. 2019-yil gazlari bor ekan-a buni ham, ha? Gazlari bor, 70 km yurgan bo'ldi yo'q. 70 ming yurgan, 70 km a? 70 ming km. Ha, 70 ming km aka mana. Hali yangi ekan. Xo'p, yili necha buning dedingiz? 2019-yil. Kraskasi yo'q, toza. Kraska toza, balonlar yaxshi holatda mana, yangi ekan. Xo'p. Ishlarini ham ko'rsatdi. Ishlari mexanika. Mana ko'rinishlari. Nechta gaz bor dedingiz buning? Ha, ko'rsatdim mana gazlarni ham ko'rsatdim. Bosib yoringda. Uzr, endi qo'limda narsa bor edi aka. Ochildi, xudo xolasa. Gazlari mana 80 talik, ha? 80 talik gazlari bor. Anolarichi? Qo'shimcha balonlar bor, hammasi bor ekan, hammasi bor ekan. Hammasi joyida ekan. O'sha nomerga telefon qilsa, xudo xolasa hammasini gaplashib olsa bo'ladi. 95lik 557 0228 kraskalar ikkalasi ham toza ekan mana. Ikkalasi ham telefon qilasiz. Damazam bor, yangi bu ham, ha? 2022-yil aka, bu toza damaz aka. 22 balonlar yangi, o'zi ham yangi, salonlar ham yangi, xudo xolasa. Gaz bormi yo'qmi buning ham? Yo'q. Gaz yo'q, benzinda lekin. Benzinda toza ekan. Pravega qanday buning o'zi? 24 ming yurgan ekan, yangi holatda olasizlar, prosta urasizlar taksiga. Hech narsasi qo'yilmagan. Zo'r ekanligi, hech narsa qo'yilmagan, radnoy ekan. Mana ko'rinishlari. Benzinda, xudo xolasa. Necha pul deyapmiz aka buni? Buni aka 110 deyapman aka. 110. Xohlasin. Narsaga deng. Xohlasin lizing deyapti, xohlasin ikkilamchi deyapti. Xohlaganini gaplashsa bo'ladi deyapti mana akamiz, xudo xolasa. Xo'p, xorakaga telefon qilasizlar inshaalloh. Kelishtirib chiroyli qilib beradi ekan akamiz. Bitta nomer, ha, hammasi, ha, bitta nomer. Qancha bo'lsa oxiri qilib beramiz. Naqqa bo'lsa aka. Aka kelishamiz, kelyapsizlar aka. Men malol kelishasizlar mana. 10 million aytilyapti. Nexus 3 qaysi? Ey, oqmi? Bu sizda hamma mashina sizda ekan, aka, xudo xolasa, ha? Molodes. Molodes, bu ham gazi bor. Mana aka, tayyor. 2018-yil. Kraskasi qanday buni? Kraskasi yo'q aka. Kraska radnoy. Qanday balonlari bilan yangi ekan. Xo'p, yili necha dedingiz? 2018. Mexanika 2018, bu ham yangi holatda mana, kluz kontrol va mexanolari bor ekan. Xo'p, salon qismlari yangi ekan, poliklari bor ekan. Gaz nechta dedingiz?
Uyum başında ya, kutu. 80. 80 tane gaz balonlarım var. Video registratörler geçip oraya geldim. Uşan nömer telefon klası. Kobul'tan mı oraya geldim? Bana bakan nasıl var mı? Ruhsatı var mı yok mu? Bu dakika. Tanrıfka'ya ruhsatı var. Aldı orkası var. Zor geldim. O, az kütar koyalım. Kütar kursatın ya ki çıralı görünür. Katta bollar ya ki. Tanrıfka'lar geçip ruhsatı var. Gazlarim 80 talik borakan. Buni ham qablasa bo'ladi variant. Leasing, leasing. Buni ham xohlasin, leasingga xohlasin, naqdga xohlasin, ikkilanish farqi yo'q. Xohlagan mana. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi aka. O'z telefon qilasizlar akamiz. Hamma narsasiga kelishamiz. Prosta boshiga qancha dedingiz? 50 million, ha? 50 million. Buni 40 million bo'lsa ham chiqib ketaveradi. 40 million bo'lsa ham chiqib ketadi aka. Telefon qilasiz xudo xolasa. Mayli aka. Rentadamiz ham bo'ladi aka, olsangiz pastga. Qayerda u? Yo'q, hey, qo'yim sizdanmi? Qancha u? 610 aka. 185 naqqa. Bes pravi. Qancha savdosi bo'ldi bo'lish? Savdosimi? 81 ga bo'ldi aka. 81 ga bes pravi. Ichidan ko'rsangiz avtomat. 81 ga avtomat karobka ekan. Gazlari bormi xo'p buni? Ya, radnoma, benzin ham. Ipasona aka, bes pravi aka, mana yurganini ko'ryapsizmi? Avtomat karobka. Juda kam avtomat karobka. 265 kilometr menga. 100 kilometr farqi. Bu ham kelishib ketamiz, ha? Kesiş bitirdi. Yine onlar kraskeler toza. 610 numarada. Benzinli avtomat karobka. Yılın ne çiğdiniz? 23 ha? 23. Aka probek, bez probek. Bez probek değil. 265 kilometre gene yürüyor. Bu da numar. Numar bitti. Numar bitti. Ha ola sayısı ne kisi uçmuz ama. Bu nesi yan bu reke? Bu nesi yan gelişem? Bu nesi yan gelişem? Bu reke. Aka bunimizni narxi bo'lku juda ham arzonroq. Qancha? 17-yil. 2017-yil. Buning 10 million so'm deyapmiz. 110 million aytilyapti. Xo'p. Bu ikkilamchiga ham o'ynaydi. Ikkilamchi qilsangiz ham bo'ladi. Chunki 2017-da. 2017-dan. Xo'p. Ikkilamchiga ham qilsa bo'ladi. Gazlar bormi buni? Gazlar bormi? Ha, tayyor aka, tayyor mashin. Kraskasichi? Kraskas tipa ketno bu. Hozirroq ketnolari bor ekan. 48 nomerdan Nexia 3 avtomobil. O'shandanmi? O'shandan. Gazlari bor ekan, balonlari ham xolosi ikkilamchi. Kablash kechib yuboramiz ha, universalniki. Qanaqa mashin kelsa, bes atkaz kelaversin. Mashin nomerlarga aytilgan nomerlarga telefon qilasiz, hammasi bor. Cobalt yangi mana pachka deysizlarmi? Nexia 3 deysizlarmi? Nexia 3 da ham 2 xili bor ekan. Cobalt mana bu Crossroad, Gentra, Damas hammasidan bor ekan. Telefon qilasiz, xudo xolasa. Mana Nexia bir kelyapti. Buni qaytaribmi, olindimi? Aka olindimi, qaytaribmi? Qanchadan? Necha yili? 2008, 68'dan qaytayotgan ekan Nexia 1 ekan mana. Aka qaytayaptimi, olindimi? Qanchadan? 76. 76'dan qaytibdi mana Sparkimiz. Uyini ham so'ramayapmiz, orqasidan mashina ham kelib qoldi. Mali buni ko'raylikchi. Mali bukkini ham ko'ramiz hozir. Biri 68 0 ekan. Aka olindimi, qaytayaptimi? Qaytayapti. Qanchadan? Qanchadan aka? 290 dan qaytayotgan, 290 milliondan qaytayotgan ekan mana Malibu 2. Lasettini ko'raylikchi. Olindimi, qaytayaptimi aka? Qanchaga? 85. Yili necha? 185 million olinibdi mana. Qaytayapti bu, buni boya ko'rdik. Otuz sekizden kaytibdi mana, Nexia 2'miz. 38'dan kaytibdi mana. E bu kayıt yaptı mı, alındı mı? Kaç yıldır? 28 yıl alındı mana. 28 milyonu alındı mana. Alındı mı, kayıt yaptı mı? Kaç yıldır? 100 milyondan kaytibdi mana. 100 milyondan kaytibdi. Qanchadan qaytdi bu?